kimyoviy bog'lanish 13 test alyuminiy sulfat molekulasi tarkibida ion va kovalent bog'lar o'rnini ko'rsating Alyuminiy sulfatni strukturasini yozamiz bu uchun demak alyuminiy ikkita alyuminiy berilgan alyuminiy sulfatda ikkita alyuminiy bor alyuminiy 2, so 4 3. Alyuminiy valentligi sulfat tagiga tushgan sulfat qoldig'ini valentligi bo'lsa alyuminiy tagiga indeks bo'lib tushgan Xo'p. har bitta alyюminiy uch valentli va kislorodlar orqali demak alyuminiy o'zaro bog'lanadi Xo'p. mana bu kislorodlar demak har ikkita kislorod demak bitta oltin gugurt bilan bog'lanadi Xo'p. bu yerda ta kislorod ketdi o'n ikkita kislorod bor edi yana oltita kislorod qoldi har bitta oltin gugurtga ikkitadan kislorod to'g'ri keladi mana shunaqa strukturaga ega alyuminiy sulfat bu yerda qaraydigan bo'lsak kislorodlar ikki valentli oltinugurtlar olti oldu valentli har bittasi demak olti valentli va alyuminiy uch valentli demak har hammasi variantlik qoidasiga to'g'ri keladi mana bu yerdagi bog'lar ion bog'lar ion bog'larni hozir o'chirib chiqaman chunki ion bog'lar ushbu chiziqcha bilan ko'rsatilmaydi mana bu yerdagi bog'lar ion bog'lar hisoblanadi Xo'p, bu yerda minus kislorodlarni demak zaryadi 6 ta kislorodni demak 6 minus bo'ladi bu tomonda demak har bitta sulfat ikki minusdan zaryadi uchtasiniki esa 6 minus bo'ladi ikkita alyuminiy bo'lsa uch plyusdan olti plyus bo'ladi va mana shu qarama qarshi ionlar o'zaro tortilishi hisobiga demak ion bog'lanish hosil bo'ladi ushbu birikmada ko'rib turibmizki demak oltita ion bog'lanishi bor berdi. 6 oltita minus zaryad bilan oltita plus zaryad 6 oltita qarama qarshi zaryad bir biriga tortilib turibdi de. demak bu yerda oltita ion bog'lanish bor 6 oltita ion va qolgan barcha bog'lanishlar kovalent bog'lanishlar metal metalmas metalmas o'rtasidagi bog'lanishlar kovalent bog'lanishlar hisoblanadi sanab chiqamiz bir ikki uch to'rt besh olti demak yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti o'n yetti o'n sakkizta demak o'n sakkizta kovalent bog'lanish buni topishni oson yo'li ham bor masalan strukturasini yozmasdan turib alyuminiy demak metal va alyuminiydan boshqa barcha bu yerdagi elementlar metal emas to'g'rimi demak alyuminiy qaysidir metal emas bilan bog'langanligi aniq yoki kislorod bo'lsin yoki oltingurt bo'lsin strukturani yozmasdan turib bilmaymiz buni qaysi metal emas bilan bog'langanini lekin farqi yo'q qaysi metal emas bilan bog'langan taqdirda ham metal metal emas o'rtasidagi bog' demak kovalent bog'lanish bo'ladi boğlan. to'g'rimi ikkita alyuminiy demak oltita valentlikka ega bo'layotgan bo'lsa um, ikkita alyuminiydan oltita ion bog' paydo bo'ladi ion bog'larni oddiygina alyuminiyga qarab topib qo'yish mumkin metalga qarab agar boshqa tuz bo'ladigan bo'lsa metalga qarab masalan aytaylik temir sulfatda bitta temir bormi ikki valentli bu yerda to'g'rimi ikkita ion bog' bor bu yerda metalga qarab osongina topib qo'yish mumkin ho'p endi kovalent bog'larni qanday topsa bo'ladi kislorodlarni sanaymiz tuzlardi anorganik tuzada ko'pincha har bitta element o'zaro kislorod orqali bog'langan bo'ladi va kislorodlarni sonini ikkiga ko'paytirsak ekvivalentli bo'lgani uchun kislorod barcha bog'larni soni kelib chiqadi demak uch karra to'rt o'n ikki o'n ikkita kislorod bo'ladigan bo'lsa ikkiga ko'paytirsam yigirma to'rtta jami bog'lanishlar bo'lishi boğlanış kerak yigirma to'rtta va yigirma to'rtdan oltini ayirsam o'n sakkiz qoladi qolgan barcha bog'lanishlar kovalent bog'lanish bo'ladi chunki barcha elementlar metalmas metalmas o'rtasidagi bog'lanish hosil qiladi ya'ni kislorod oltin gurt o'rtasidagi bog'lanish bu birikmada ham xuddi shunday hisoblab qo'ysa bo'ladi to'rtta kislorod ikkiga ko'paytirsak sakkiz sakkizdan ikkini ayirsak oltita kovalent bog' bor va ikkita ion bog' bor masalan temir sulfat uchun bu mana shunday qilib oson topib qo'yish mumkin demak oltiyu o'n sakkiz degan javob olamiz s